قدير يا خالق يا بارئ يا مصور يا غفار يا قهار يا وهاب يا رزاق يا فتاح يا عليم يا قبيض يا بسيط يا خفيض يا رفيع يا معيش يا مدير يا سميع يا بصير يا حكم يا عادل يا لطيف يا خبير يا حليم يا عظيم يا غفور يا شكور يا علي يا كبير يا حفيظ يا مقيم يا حسيب يا جليل يا كريم يا رقيب يا مجيب يا واسع يا حكيم يا ودود يا مجيد يا بعيد يا شهيد يا حق يا وكيل يا قوي يا متين يا ولي يا حميد يا محصي يا مبدئ يا معيد يا محيي يا مميت يا حي يا قيوم يا واجد يا مجيد يا وحيد يا أحد يا صمد يا قدير يا مقتدر يا مقدم يا مؤخر يا أول يا أخير يا ظهير يا بطين يا ولي يا متعال يا بر يا تواب يا منتقم يا عفو يا رؤوف يا مالك الملك يا ذو الجلال والإكرام يا مقسط يا جميع يا غني يا مغني يا مانع يا ضار يا نافع يا نور يا هادي يا بديع يا باقي يا وارث يا رشيد يا صبور يا الله يا الله. Yaratgan ham Alloh, tutib turadigan ham Alloh, har bir harakatidan xabardor ham Alloh, xayolidan nima kechayotganini biladigan ham Alloh. Hammasi Allohning nazari ostida. Bilib turibdi, ko'rib turibdi, hisobini qilib turibdi. Banda ana shungacha yarasha bo'lish kerak. Bir zum Allohning zikridan begona bo'lmasligi kerak. Doimiy ravishda Allohning zikri bilan qalbi bog'liq bo'lish kerak. Zikr bandani Allohga bog'lab turadigan muhim omildir. Mingta go'zal yorlardan ko'ra bitta g'amxo'r borligi yaxshi. Yo'llaringga ko'z tikib har kun uyda kutgan ayoling yaxshi. O'zga yordam mehr izlama. Bag'rin quchib shirin so'zlama. Ko'ngil berib vafo ko'zlama. Uyda kutgan ayoling yaxshi. Og'ir kunda dardga malham, ko'zlarini qilma hech nam. Dunyolarni bersang ham kam. Uyda kutgan ayoling yaxshi. Mehrga zor ko'ngliga boq. O'tda kuymas joniga boq. O'zgiga emas, o'ziga boq. Uyda kutgan ayoling yaxshi. Quchoq-quchoq baxtga to'ldir. Asrab, siypab yuzin kuldir. Sevishga arzir tanho guldir. Uyda kutgan ayoling yaxshi. Tunda ziyo sochgan halol, soydek tiniq oqar zilol. Alloh bergan juft halol. Uyda kutgan ayoling yaxshi.